Qadim zamonlardan insonlar aqlni shoshiruvchi fokuslarni namoyish qilishadi. Davrlar o'tishi bilan ularning mahorati oshib, sayqallanib boraveradi. Ayrim fokuschilar o'z fokuslarini sehr deya atashadi va ularning siri uzoq yillar tomoshabin uchun jumboqligicha qoladi. Ayrimlar esa qaytaga ommani haqqoniy iqrori bilan xushnud etadi va bugun biz eng kuchli fokuslar haqida hikoya qilamiz. Ularni qaytarishni hech kimga maslahat bermaymiz. Ishoning, bu qiziq bo'ladi. Ketdik. O'lim zanjirlari. Amerikalik fokuschi, sehr olami va ko'zboylog'ichilikda juda taniqli Chris Angel va u o'z fokusi uchun hovli ortida yotgan oddiy zanjirdan ham foydalana oladi. Bu trikni ko'pincha o'lim zanjirlari deb ham atashadi. Juda o'rinli tarzda fokuschi zanjirni bo'yniga o'rab, uchini tomoshabinlarga yoki yordamchisiga tutqazadi, keyin dramatik pauza qilib va bor kuchini yig'ib buyuradi. Va zanjirni ikki tarafdan tortishadi. Ammo u fokuschining bo'ynidan uzilmay va unga hech qanday zarar yetkazmay, shunchaki yechilib ketadi. Effekti dahshatmi? Oho, tomoshabinlar qanchalar hayajonga tushadi. Aslida bu fokus bir qarashda ko'ringandek xavfli emas. Barcha triklar kabi, hamma gap qo'llar epchilligida. Zanjirlar haqiqiy va istalgan mustahkam materialdan qilingan bo'lishi mumkin. Fokusning siri fokuschi zanjirni bo'yniga qanday o'rashida. Agar tomoshabinlar tarafdan qaralsa, zanjirni bo'yinga bir necha marta aylantirilgandek ko'rinadi. Buning ustiga siqib, ammo boshqa tarafdan qaralsa va tepadan nazar solinsa, unda zanjir orqa tarafda sirtmoq shaklida ekani ko'rinadi. Bunday tarzda zanjir tomoshabin ko'ziga vahimali, aslida nomiga tortib qo'yilgan. Endi faqat shunday ko'rsatish kerakki, tomoshabin fokuschi hayotini xavf ostiga qo'yayotganini his qilib, vahimaga tushsin. Bir necha chuqur nafas, qayg'uli uyilgan qoshlar, keskin intilish, tayyor. Siz hayratlanarlisiz. Devorlar aro. Ancha yillardan beri David Copperfieldni zamonaviy sehr olamining ustalaridan deb bilishadi. Har bir sehrida u go'yo tabiatning qonunlariga chaqiriq tashlaydi va bu gal devordan tikka o'tib ketishni mo'ljalladi va buni u uddaladi. 1986-yili Xitoyda fokuschi Buyuk Xitoy devoridan o'tib ketdi va barchaga uning fokuslari faqat obyektlarni g'oyib qilishdan iborat emasligini isbotladi. Hayratdagi tomoshabinlar ko'z o'ngida Copperfield har ikki tarafida yarim shaffof shirmalar o'rnatilgan devorga tikka kirib ketdi. Ularning ichida yorqin chiroqlar va narvon bor edi. Bir qarashda barchasi juda oson va oddiy, ammo aslida bu fokus juda katta tayyorgarlikni talab qiladi. Barcha sir tushunganingizdek kabina va narvonda. Keling, batafsil ko'rib chiqamiz. David ulardan qanday foydalanadi? Dastlab yordamchilar platformalarni devor oldiga keltirishadi. Unda Copperfield turib, yordamchilari platformani parda bilan yopgunlaricha vaqtni cho'zib turadi. Yordamchi bu paytda yashirin teshikdan chiqib, burchakka shunday turib olishi kerakki, uning soyasi pardaga tushmasligi kerak va sehrgar qafasga kiradi. Paydo bo'lgan soya uniki emas, balki Davidning harakatini takrorlab, o'rtaga kelgan yordamchiniki. Bu payt David narvon orqali lyukka chiqadi va u bemalol devorning narigi tarafiga o'tadi. Bu payt yordamchi Copperfieldning soyasini hosil qilib, devorga kirgandek holat yaratadi. Aslida u markazdan burchakka yurib, ikkinchi maxfiy lyukka yashirinadi. Bo'ldi. Parda ochiladi. Copperfield yo'q. Yordamchi ikki bukilib, tomoshaning tugashini kutadi. Shundan so'ng devorning narigi tarafida xuddi shunday platformani ichida Copperfield bilan devor oldiga keltirishadi. Ammo Copperfield darrov chiqmaydi, balki yordamchilari oq matoda Davidning qo'llari va yuzini aks ettirib, ommaning diqqatini tortishlarini kutadi. So'ng parda tushirilib, David parda va devor burchagidagi lyukdan chiqib keladi va burchakdan diagonal bo'ylab qarama-qarshi tomonga yurib, o'zining haqiqiy soyasini barchaga namoyish qiladi. Keyingi lahzada u pardani yulib oladi va hayratdan dong qotgan omma qarshisida paydo bo'ladi. Bor yo'q shu? Yo'qoluvchi tuz. Videoni Smuzini ismli fokuschi American Got Talent shousida namoyish qilib, hakamlarni qoyil qoldirgan fokusdan boshlaymiz. Tuz unchalik ham sehrli narsa emasdek. Ammo haqiqiy ustaning qo'lida u ham g'aroyib ishlarga qodir.
Dastlab tuzdondan tuz kaftga sepiladi. So'ng g'oyib bo'ladi. Ammo birozdan so'ng sehrli tarzda boshqa qo'lda paydo bo'lishi uchun. Keyin yana bir marta. Smuzini buni faqat tuz bilangina qilmaydi. Hakamlar stakanidagi ichimlik uning qo'lida sirli narsaga aylanadi va to'satdan teleportatsiya yuz beradi. Bu haqiqiy sehr emasmi? Uni bajarish uchun allaqanday sehr universitetida imtihon topshirish kerak emas. Buning uchun avvaldan mana bunday soxta barmoq tayyorlab qo'yilsa bas. Fokuschilar tez-tez bunday rekvizitdan foydalanishadi va bekorga emas. Qo'llarga diqqat qiling. Smuzini tuz idishni ochyapti. Soxta barmoq uning chap qo'lida. Bir soniyadan so'ng qisilgan mushtida. Endi qayta ko'rilsa, rekvizit o'ng qo'l boshmaldog'ida. Xo'p, va yana qisilgan musht ichida. Shunday qilib, qancha xohlasangiz, shuncha qaytarishingiz mumkin. Tuz tugamasa va tomoshabinlar qo'l harakatini payqab qolishmasa bo'ldi. Aytgancha, Smuzini ommani boshqa qo'li bilan juda mohirona chalg'itmoqda. Nimayam derdik, haqiqiy usta. Odamning ikkiga ajralishi. Fokuschi Adam Trent o'zining ikkiga ajralishi bilan dunyoga mashhur. Uning sehrli shousiga shu sabab juda ko'pchilik keladi. Mashhurligi esa ortib boraveradi. Bu fokusga qarab, fokuschi o'z tanasini maxsus richak bilan ikkiga ajratishini tushunasiz. Uning yordamida Adam tanasining tepa qismini ko'taradi va bu bilan rostmana o'zini bo'laklab tashlayotgandek hissiyot uyg'otadi. Bizningcha bu trikni tushuntirib bo'lmaydigandek, ammo biz baribir urinib ko'ramiz. Asosiy sir ko'z boylog'ichning o'zida deb o'ylaymiz. Aniqrog'i uning oyoqlarini turli tarafga buka olishi va bu rost. Siz pastda ko'rayotgan oyoqlar aslida Adamning oyoqlari emas. Bu shunchaki harakatsiz tayanch oyog'i. Rekvizit. Fokuschi shunchaki unga yaqin kelishi va egiluvchanligi hisobiga mexanizmning yuqori qismiga o'tirsa bas. Aytgancha, agar diqqat qilsangiz, qiz pardani ochganda, soxta oyoqlar o'z o'rnida turganini ko'rasiz. Qolgani esa xamirdan qil sug'urgandek. Adam bir necha marta richagni bosadi va tomoshabinlar dahshatli hayajon va hayratga tushadilar. Ko'rib turganingizdek, fokuslar umuman sehr emas. Ammo o'z ishining mohir ustalari uzoq va mashaqqatli mehnatlari bilan uni haqiqiy san'atga aylantira oladilar. Sharikni yutish. Ko'pchilik kinolarda yoki hayotda fokuschilar qilich, shamshir yoki yeb bo'lmaydigan keskir predmetlarni yutganini ko'rgani aniq, ammo biz bunday xavfli triklarni aylanib o'tamiz, chunki oddiy qilichni dam urilganiga almashtirish mumkin. Sharik yutish ham chakana ko'rinmaydi. Agar bunga ijodiy yondashilsa, o'zingiz bir qarang. Odamning ichiga umuman sig'maydigan ulkan rezina predmet va ko'z boylog'ich uni shunday xotirjam yutadiki, xuddi bu hol unga juda qulaydek. Balki biroz noqulaydir. Sharik hatto anchayin ishtaha ochadigandek. Buning siri nimada? Darhol tan olamiz. Gap tayyorgarlikda. Sahnaga chiqishdan oldin sharik bilan kichik jarayon bajariladi. Uning tagini igna bilan teshib qo'yiladi. Puflaydigan joyini emas, boshqa tarafdan. Bir necha marta teshish kerak. Juda ehtiyot bo'lib, teshiklar aniq hisobli bo'lishi kerak. Trikni qancha tez bajarmoqchi bo'lsangiz, shuncha ko'p teshik kerak. Tayyorgarlikni tugatishingiz bilan fokusga kirishish mumkin. Sharikni doimgidek puflaysiz, ammo ehtiyot bo'ling. Havo teshikka vaqtliroq yetib bormasin va chiqib ketmasin. Bu paytda tomoshabinlar bilan gaplashib, hazillashib, biror sehrli fokus ko'rsatib, e'tiborni sharikdan chalg'itishingiz kerak. Bajarish kerak bo'lgan ish uni og'izga solish, teshik bor tarafini emas va uni til bilan og'izda bosib, asta-sekin sharikni aylantirish. Havo teshik orqali chiqadi. Dami chiqqan sharik asta-sekin og'izda paydo bo'ladi. Uni lunjiga yashirish va tomoshabinlar bilan gaplashish kerak. Barcha triklar kabi bunisi ham qattiq mashq talab etadi. Ammo sharikni va tilingizni yaxshi nazorat qilayotganingizni sezsangiz, fokusga qo'shimcha tarzda uni xuddi yutayotgandek harakatlar qilishingiz mumkin. Faqat rekvizitni rostdan yutib yubormang. Bizda buguncha shu. Aytingchi, siz bu fokuslar sirini bilarmidingiz? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Ko'rishguncha.